Dünyada sodir bo'layotgan eng so'nggi xabarlar bilan e'tiboringiz markazida RTV UZ kanali. Eron Isroil bilan urushga tayyor. Eron qurolli kuchlari Isroilning yaqinda Eronning raketa hujumiga ehtimoliy javobiga to'liq tayyor dedi Islom Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abbos Araqchi. Biz voqealar rivojining har qanday ssenariysi va variantiga tayyormiz. Qurolli kuchlarimiz to'liq jangovar tayyorgarlikda bo'lib, barcha zarur nishonlarni belgilab olgan. Shu bilan birga siyosatimiz urushni to'xtatishga qaratilgan deya Araqchining so'zlarini keltirmoqda uning matbuot xizmati. Vazirning so'zlariga ko'ra, bugun u mintaqaviy muammolarni muhokama qilish va G'azo bilan Livandagi siyonistik rejim jinoyatlarini to'xtatish uchun Saudiya Arabistoni va mintaqadagi bir qator davlatlarga tashrif buyuradi. Eronda oxirgi 2 kun ichida 30 kishi qatl etildi. So'nggi 2 kun ichida Eronda 30 kishi o'lim jazosiga hukm qilindi. Ma'lum qilinishicha 2 va 3 oktyabr kunlari turli qamoqxonalarda kamida 30 kishi, jumladan 3 ayol qatl etilgan. O'lim jazosiga mahkum Mahmed Dehmarde Zabul qamoqxonasida yurak xurujidan vafot etdi. Eron taqvimiga ko'ra joriy yilning 6 oyi aprel-sentyabr davomida Eronda 450 ga yaqin mahbus qatl etilgan. Yaqin sharqda sodir bo'layotgan voqealarda g'arb davlatlarining qo'li bor. Bu haqda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on ma'lum qildi, deb yozadi Report. Uning so'zlariga ko'ra, g'arb davlatlari bu sinovdan o'ta olmadi. Ammo bu davlatlar bizga ko'p yillar davomida demokratiyani o'rgatishga harakat qilishdi, dedi Recep Tayyip Erdo'g'on. Yevropa Kengashining press-relizida qayd etilishicha, yangi sanksiyalar rejimi Yevropa Ittifoqining asosiy qadriyatlari va uning xavfsizligiga putur yetkazish bilan shug'ullanuvchi shaxslar va kompaniyalarni nishonga olish imkonini beradi. Yangi sanksiyalar ro'yxatida joy olganlarning aktivlari muzlatiladi va Yevropa Ittifoqiga kirish taqiqlanadi. Shuningdek, Yevropa Ittifoqiga a'zo bo'lganlar fuqarolari va kompaniyalarga ular bilan moliyaviy amaliyotlar o'tkazish taqiqlanadi. Lavrovdan juda dahshatli tahdidlar yangradi. Ukraina qurolli kuchlarining Rossiya ichkarisiga zarba berishiga ruxsat berish xavfli oqibatlarga olib keladigan olov bilan o'ynash hisoblanadi. Buni Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rahbari Sergey Lavrov Newsweek jurnali bilan suhbatda aytib o'tdi. Hozirgi vaqtda g'arbda Ukraina qurolli kuchlariga Rossiya hududining ichki qismlariga zarba berish uchun uzoq masofali raketalardan foydalanishga ruxsat berish masalasi muhokama qilinmoqda. Olov bilan bunday o'yin juda xavfli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Avvalroq Rossiya prezidenti Vladimir Putin ta'kidlaganidek, Moskva g'arb tomonidan yaratilgan tahdidlarni tushunishimizdan kelib chiqib, tegishli qarorlar qabul qiladi. Xulosalarni o'zingiz chiqaring, dedi diplomat. Shimoliy Koreya Janubiy Koreya bilan urushmoqchimi? Kim Chen In javob berdi. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen In o'z mamlakati Janubiy qo'shnisiga hujum qilishni rejalashtirmayotganini ma'lum qildi, deb yozadi Yonhap agentligi. Biroq u Janubiy va Shimoliy Koreya bir-biriga dushman ikki davlat ekanini ta'kidladi. Ilgari biz Janubiy tomonni ozod qilish yoki kuch bilan birlashtirish haqida gapirardik, lekin biz bundan manfaatdor emasmiz. Koreya Respublikasiga hujum qilish niyatimiz yo'q. Hatto bu mamlakat ekanligini anglash ham qo'rqinchli va biz ular bilan urushishni xohlamaymiz, dedi Kim Chen In. Kim Chen In Shimoliy Koreya o'zining yadroviy jilovini oshirishga harakat qilib, harbiy va yadroviy buyuk davlatga aylanish uchun harakatini tezlashtirishini ta'kidladi. Janubiy Koreya va AQSh to'liq yadroviy ittifoqqa aylangandan so'ng, bizning yadroviy javob berish kuchimiz hech qanday cheklovlarsiz balandlikka ko'tarilishi kerak, dedi u. Hezbollah Hayfa va uning chekka hududlariga 105 raketa uchirdi. Bu urush boshlanganidan beri eng katta zarbadir. Raketa parchalari Hayfa chekkasidagi Kiryat Yamda joylashgan turar joy binosi ustiga tushdi, deb yozadi Etiyot Ahronot nashri. Tibbiy xizmat xodimlari 70 yoshli ayol yaralanganini xabar qilishdi. Politsiyaning ma'lum qilishicha, raketa parchalari yaqin atrofdagi Kiryat Motskinga ham tushgan. Isroil mudofaa kuchlari Livan hududidan 105 marta raketa uchirilganini qayd etdi. Raketalarning aksariyati tutib olindi, deydi Isroil harbiylari. Hujum Sahal Bayrutdagi Hizbulloh nishonlarini o'qqa tutganidan keyin sodir bo'lgani aytilmoqda. Qrimdagi neft bazasiga qilingan hujum tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Fedosiyadagi neft bazasiga 2 ATAKMS raketalari bilan hujum uyushtirildi. Kamida 2 sisterna zarar ko'rdi, deb xabar bermoqda Rossiya ommaviy axborot vositalari. Jurnalistlarning ma'lumotlariga ko'ra, kecha Fedosiyadagi neft bazasiga dengiz neft terminaliga hujum ATAKMSning 2 raketasi tomonidan amalga oshirilgan.
Natijada biri 10 ming kub metr, ikkinchisi 5 ming kub metr sig'imli ikkita sisterna shikastlangan. Yonilg'i to'kilib, yong'in kelib chiqqan. Shuningdek, manbalarga ko'ra raketa hujumi dizel yoqilg'isi quyish quvurini shikastlanishiga olib kelgan. Avvalroq Fedosiyada munitsipal xususiyatga ega texnogen favqulodda vaziyatlar rejimi joriy etilgan edi. 1047 kishi vaqtinchalik joylashtirish punktlariga jo'natildi. Jabrlanganlar haqida xabar berilmagan.